Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz, tadbirkorlarimiz. Mana bugun yangi dizayndagi 6ga 3 do'konimiz bitta, xudo xohlasa kechgacha buni o'z egasiga yetib beramiz. Bunaqa dizaynni hali hech kim ko'rmagan. Yangi fasonda materiallar, hamma narsasi yangicha bo'lgan. Hozir ichkarilaridan batafsil ko'rsatib oltiga uch adelkasiga keladigan bo'lsak, birinchi polidan boshlasak, polimiz rossiyskiy taxtadan, shpuntdan qilingan, bir-biriga kiyishadigan, 2.5ligidan juda ham baqvat o'ynamaydi. Buni ustini bitta laklab qo'ysak, nima o'tmaydi, chirmaydi ham, utepleniya vazifasini mana shuni o'zi bajaray oladi. Adelkamiz dekordan qilingan, mana bu sokillikidagi chiroyli fasadda qilinroy, sokillikidagi qilingan juda chiroyli ko'ringan, kimga agar yoqqan bo'lsa kommentariyada yozib qo'yasizlar. Hamma joy dekordan, devor qismi, potoloklarimizdan даже dekordan qilingan. Balandligimiz 2.30, yonlariga bagetlar ham qo'yganmiz ikkita portichkasi bilan. Utepleniyasiga keladigan bo'lsak, buni utepleniyasi 2 qavat falga i stiklovatadan bo'lgan. Issiq sovuqni umuman o'ylamasangizlar ham bo'ladi, yozda ham isib ketmaydi, qishda sovib ketmaydi. Berilgan ichkariga berilgan haroratni uzoq muddatga ushlab beradi. Bitta konditsioner qo'ysa bemalol yetadi. Buni podzakaz polkalarini ham qo'yib berganmiz. Mana ikkita prilavka, bitta kassavoy stol, bitta prilavkasi ham shunaqa zakaz bo'lgan. Kimga qanaqa fasonda kerak bo'lsa, nomerni pastda qoldiramiz, yo bo'lmasa telegramdan yozsangizlar tushuntirib o'tamiz. Qiladigan biznesingizga, ishingizga qarab moslab beramiz. Fast foodgami, sartaroshxonagami, do'konganmi, ofisganmi, bir 200dan ziyod dizaynimiz, qilimiz ko'p, materiallarni ham. Mana bu hozir eng yaxshi kattadagi do'kon bo'lyapti. Arzonroq variantlari ham bor. Ramasiga kelsak buniki tippasi firma bilan to'qilgan, shu uchun ham uklon o'zidan ketmagan. Bu tomoni ham 2.30, oldi ham 2.30. 40 xil ekanda. Ha, arzonroq variantlarida uklonni o'zidan chiqaramiz profildan. Bir tomoni salgina pastroq bo'ladi. Misol uchun 2.30 ga 220 bo'ladi. Buni afzalliklari qanday? Plastik. Plastik bilan buni afzalligi qanaqa? Hid bermaydimi yozgi kuniga? Afzalligi plastik juda ham yumshoq bo'ladi. 1 yilga ham bormaydi. Mana bunaqa o'zini berilgan bezak ranglarini yo'qotadi. Rang uchib ketaveradi. I keyin mustahkamligi ham bunday bo'lmaydi. Undan 2 barobar arzon bo'ladi plastik. Ertaga har vaqt bu tegib ketgan paytida ham boshqada ham u uyilib qolishi ham mumkin. Dekor ancha baquvvat bo'ladi. Bemalol buni chizilsa ham, agar buni to'ldirsangiz ham boshqa degan paytda ham artib yuvib yana yozda 10-15 yilgacha o'zini holatini o'zgartirmaydi. Yozda issig'iga hid bermaydi, ha? Yozda issig'iga hid bermaydi. Plastiklar hid beradi. Plastikda juda ham hid bo'lib ketadi. Neprijatniy bo'lib qoladi. Bir D ventilyatsiya qilib eshikdan ochib qo'yish kerak. Tashqarilarga ham unaqa hid bo'lmaydi. Mana tashqarisini ko'rsatib o'tamiz. Qarang, mana Akfasiya kelayotgan bo'lsak, Akfani ham antirazit Alutexdan hozir eng yaxshi kattadagi, eng hamyonbop, eng sifatli eshiklar mana shundan Alutexdan qilinyapti. Buni ham qimmatidan qo'yamiz i shishasini ham mana bunaqa zakaziga qarab, agar qimmatdi mana shunday qimmatroq do'kon bo'layotgan bo'lsa, 4li shisha qo'yib beramiz. Arzonroqlariga 3li, 3.5gacha ketaveradi. Padelka narsa yo'q. Padelka narsa yo'q. Hammasi original, shuning uchun ham biz 5 yil garantiya beramiz qilgan ishimizga, suv o'tishiga, hammasiga. Tashqi fasadiga kelayotgan bo'lsak, ramamiz mana bu qimmat do'konda 2 stenkali bo'ladi. Arzonroqlariga tushib ketaveradi, 1.5li, 1.2ga qarab. Hammani hamyoniga, kistasiga qarab dekorni yasab beraveramiz. Bir xil yo'q. Puliga qarab yasab beramiz. Fasadga bu anonim keladigan bo'lsa, tinkalariga mana bu yaxshi kattistvaga 3.5li ishlatiladi. Hamma joyi. Oqi ham, tillosi ham, yoni ham, krishasiga 4.5li krishadan qo'yiladi. 4.5li atsinkovochniy listdan qo'yiladi. Yonlariga 3.5li qo'yiladi. Agar arzonroq do'kon zakaz qilmoqchi bo'lsa, 28dan 3gacha qo'yiladi. Tippasi ham 3.5li, 4li qo'yiladi. Bunikida 4.5li qo'yiladi. Bemalol ko'tarib kranga o'rtaydigan hamma narsasi. Usulgasi bor, birinchi joydan ikkinchi joyga ko'chirish imkoniyati bor. Qolgan joyiga ko'chirib ishlatsa bo'ladi. Yana keladigan bo'lsa, razmer ini 3 metrgacha bo'lganini biz o'zimizda mana bu katta qo'rg'onda sift qilsa beramiz. Agar ini yoki bo'yi balantroq bo'ladigan bo'lsa, qaysi viloyatdan zakaz chiqsa, o'sha viloyatga borib yasa beramiz. Hozir
kranda bir yerda yasaladiganlari balandligi standart 3 metr bo'lishi kerak, chunki 3 dan ziyodini o'zgaydi ham qo'ymaydi. Chunki hozir ichi 2.30 bo'ladi, tashqarisi 3 metr bo'ladi. Agar kimga balandroq ichini 2.5 yo 3 metr baland qilmoqchi bo'lsa, ularni borib joyda yasab beraveramiz. Muammo yo'q. Xohlagan ranglarda, xohlagan dizaynda qilib beraveramiz. Az yurttaşlar, ben nasip olsa hazırki payette aksiye kiti yaptı. Şaşırıyızda paski rakamımızı koyup koyamız. Alaka geç kalsızlar. Nasip olsa bana şuna kadar dükkanlardan, her kıl razmilerden, her kıl fasad kurunuşlardan, kataliklerden cüdeyem köp. Uzarızda makul kilgenli. Alaka geç kalsızlar, telefon rakamımızı paski numarada koyup koyamız. Benim alaka geç kalsızlar. 12 vilayetke destekçilerimizden bu.